mahallada, Kuşkonak mahallasida hozir asfalt bosh ishlarini olib boryapmiz. Buni tugatgandan keyin texnikalarimiz bilan bosma bosh hamma mahallaga, u hozirgi murod bo'lgan mahallaga ham o'tamiz. Qachonga rejalashtirilgan 100% bajarish? Nechinchi yilgacha? Tuman xalqavonasi müdürü bilan şu tümende o'rganilgan, şu xalqavonasi tomonidan o'rganilganda şu tümendeki eng og'ir hudud deb turib, tumanimizdagi yuzlar mahallasi, Oqoltin mahallasi, Yakatut mahallasi hamda Tegirmon boshi mahallalar tanlab olingan, bular tomonidan tanlangan, respublikada hamma dasturlarda shu birinchi shu og'ir hududlar turibdi. Haqiqatda borib o'rganganimizda u yerlarda hali birorta elektr tarmoqlari ishan bajarmagan, tuman yo'l qurilish bo'limi tomonidan ham ish bajarilmagan, suv oqova tashkilotlari ham ish bajarilmagan, shularda umuman birorta dasturlarda ijrosi bo'lmagani uchun 4 ta hudud tanlab olindi. Hozir mana shu yerda tumandagi Yakatut mahallasida men 1 sektor rahbari, Yuzlar mahallasida 3 sektor rahbari, soliq inspeksiyasini boshlig'i, Tegirmon boshi mahallasida tumanimiz prokurori 2 sektor rahbari hamda Oqoltin mahallasida 3 sektor rahbari, tuman ishlar bo'lim boshlig'i shu yerda shtab tashkil qilib, hozir ishlar tashkillashtirganmiz. Biz rejalarimiz shu Navruz bayramiga bu tanlab olingan hududlarda shu ichki yo'llarni shag'allash ishlarini yakunlash, bundan tashqari biz hozir dastur tayinlaganmiz. Hozir buni shu loyiha institutlari qilishyapti. Hozir mana viloyat hokimimiz tashabbusi bilan shu respublikada birinchi bo'lib shu ichki yo'llarimiz shu bitum masalasi og'ir bo'layotganligi, shu vaqtida shu qilinadigan asfaltlashni bajarmagan uchun beton yo'lga beton qoplama o'tkazilyapti. Hozir hamma loyihachilar kelgan, o'rganishyapti. Buni hamma shu mahalladagilar ham ko'rib turibdi. Buni shu Navruzdan keyin u mahallada ishlar tugatib, keyingi mahallaga o'tamiz. Lekin bitta narsa, bizi viloyatimizdan bir kunda shu elektr tarmoqlarini shu viloyatdagi hududiy rahbarlar bilan gaplashganimizda 92 dona beton tayanch shu ustunlari chiqadigan, bizga ham bir haftada 3 marta olamiz 20 tadan, lekin elektr beton tayanchlarini ular sal cho'ziladi, chunki tumanimizda bugun aniq qo'limizda xatlov bor, 5400 dona beton tayanch ustunlarini almashtirishimiz kerak hamda shu viloyat elektr hududiy boshqarma boshlig'i bilan shaxsan o'zim gaplashdim. Transformatorlar hali yetkazib berish tomonidan viloyatimizga yetib kelmadi. Yetib kelishi bilan o'rnatib, elektrda cho'zish bo'ladi. Endi keyingisi prezidentimiz bitta ham juda ham chiroyli tarab qo'yapti. Bu bo'yicha 43 sonli prezidentimiz farmoni ham qabul qilindi. Bu farmonda ko'rsatib qo'yildiki, sifatsiz qurilish qat'iyan man etiladi. Hamma narsa loyihalash, ekspertizadan o'tkazish, tender tanlovlarni ochiq, shaffof usulda o'tkazib turib, keyin qurilish tashkilotlari ishi boshlash bo'yicha rasman yig'ilish bo'lgan hamda qonun buzuvchilarga yo'l qo'ymaslik qaroridagi shu qo'yilgan vazifalarni bajarish maqsadida rasman biz tuman hokimlari hamda shu mutasaddi tashkilotlar o'rinbosarlar ogohlantirilganmiz. Ushbu ishlarni har bittasini nazorat qilish shu respublika respublika bosh prokurorimiz o'rinbosari boshchiligida ishchi guruh tuzilgan, xuddi shunday tumanda ham ishchi guruh tuzilgan, tuman prokuraturasida shu qurilish shtabi tuzilgan, hamma ishlar nazoratda bo'ladi. Faqat biz juda ham ko'p ish bajardik. Mana yangi O'zbekiston bo'lgandan keyin shu muhtaram yurtboshimiz shu prezidentlik lavozimiga kelib ish boshlagandan beri tumanimizda 23 ta obyektda 32 ta mahallada 62 milliarddan oshiqroq shu ichimlik suvini yaxshilash masalasida ishlar boshlandi. Hozir ham davom etyapti, 8 tasi davom etyapti. Biz mana shu ishlarni hammasini yakunlaganimizda tumanimizda 32 mingta aholini ichimlik suvga bo'lgan iste'molini yaxshilanadi hamda 16 ming fuqarolarimiz ilk bor suv bilan ta'minlanadi. Bularni hammasini rejalashtirib olganmiz. Hozir mana bugun ham Bo'ston, Navroz, Bo'ston, Navbahor, Qorako'rpa mahallalarida uchrashuv qilib keldim. Hamma dasturlarni tanishtirib keldik. Hammasini biz hozir ushbu fuqaroni topamiz, o'zimiz boramiz, gaplashamiz, dasturlarni ko'rsatamiz va bajarganchilarimiz shaxsan o'zim boshimdan borib axborot beramiz. Rahmat. Demak, aytmoqchisizki, orada shuncha fursat o'tayotgan bo'lsa ham bejizga emas, ishlar puxta, pishiq va mustahkam bo'lishi uchun deyilmoqda. Javob uchun tashakkur. Yana qo'ng'iroq bor. Biz ularga bajaramiz. Rahmat. Qo'ng'iroqlarni qabul qilishga tayyormiz. Navbatdagi yurtdoshimizdan qo'ng'iroqlarni qabul qilamiz. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uy-joy masalasi bo'yicha edi. Avvalo o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men Rahmoniddin Abdulla mahalla fuqarolar yig'inidanman. Abdubi. Savolim uy-joy masalasi bo'yicha edi. Men yoshligimda tog'amni qo'lida qolganman, onam o'tib ketgan. Agar mana shu yerda onamda haqqi bo'lsa, shundan bir qonuniy qilib bir qanchasi menga tegishli bo'lsa, shunda bir iloji bormi degan ma'noda telefon qilyapturdim. Uy-joy. Savolim shu, agar shunga yordam bersalaring menga deb. Aloqalarni uzmay turasiz. Hozir mas'ul shaxslarni sizga savoli bo'lsa, uni ham tinglab batafsil shunga oydinlik kiritib olamiz. Savollar tushunarli bo'ldimi? Tushunarli. Va ushbu savolga kim javob beradi? Ushbu xoronimizni ya shu narsani ma'lum qilamanki, uy-joy masalasini bo'lish, meros qoldirish yoki hadya qilish, bu sotish, bular hammasi shu notarial idoralarga hamda fuqarolik sudlarga yuklatilgan. Bu fuqaromiz hozir mana biz adresini yozib oldik. Bizning tuman hokimi yurisi bor, tumanning adliya bo'limi bor. Shularga biz iltimos fuqaromiz iltimosnomasini kiritamizda, yordam berib, shuni fuqarolik sudlari orqali bu yerda shu o'ziga tegishli qismini qonunda belgilangan tartibda buni amal yordam berishga yordam qilamiz, chunki bu tuman hokimi vakolatiga kirmaydi. Rahmat, shu o'rinda sizni ana shu yuristlarga biriktirib qo'yayotganingiz yoki yordam berishini aytganingiz menimcha maqsadga muvofiq bo'ldi, chunki savol egalari notarial idoralarga murojaat etgan, buni ijobiy javobi bo'lmaganki, bugungi ko'rsatuvimizda ham bizga ushbu savol bilan murojaat qilmoqda. Demak, sizni ham ushbu muammoingiz ijobiy hal bo'lishiga biz umidvormiz. Endi esa dasturimizni albatta davom ettiramiz. Aytib o'tmoqchimanki, albatta yurtimizda, viloyatimizda va har bir tumanda ham o'ziga xos ishlar amalga oshirilmoqda, islohotlar olga surilmoqda, lekin o'z javobini kutayotgan muammolar ham yo'q emas. Bu borada demak, yurtdoshlarimizning murojaatlarini qabul qilib, ana shunday muammolarni topishga harakat qilamiz imkon qadar. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchi edim bir narsani. Bizga qo'ng'iroq qilgan yurtdoshlarimiz, iltimos savolni yo'llashdan oldin Shahrixon tumanini qaysi hududidan siz, ya'ni qaysi mahalla, qaysi ko'cha, undan keyin o'zingizni tanishtirgandan so'ng savolni yo'llasangiz, bu yerda mas'ul shaxslar sizni hamma manzilingizni va kerakli ma'lumotlaringizni yozib olmoqda. Assalomu alaykum. Navbatdagi yurtdoshimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanishib olamiz. Rahmat. Men Shahrixon tumani mustaqillik muzeyidanman. Xo'p, ism familiyangiz, qanday muammo sizni qiynamoqda? Bizga shu 2 hafta oldinroq bu mahalladan shu uyimizga tepilsa qilib beraman deb kelishuvdi. Men o'zim aytuvdim, mana shunaqa qilib beringlar, yo'q, o'zi kam ta'minlangan narsada turamiz. Qayerga murojaat qilgandingiz? Kimga? Ikkinchi guruh nogironi, shunga men bolalarim bilan tepilsa qilamiz. Yordam tariqasida shu stipendiyani nima tariqasida qilib beramiz deb kelishuvdi. Darak yo'q, 2 hafta, 3 hafta bo'lyapti, hech kim kelgani yo'q uyimizga. Kimga murojaat etgansiz? Uzr. Mahalla kompetensiyamizda o'sha kredit bo'limiga bitta bola tayinlangan ekan. Xo'p, mahallangiz bank xodimi mahallasini. Mahalla ashu mustaqillik muzeyida. Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inining raisiga kredit masalasi bo'yicha yordamchiga murojaat etgansiz, lekin ularda hech qanday yordam tariqasida uyingiz katta, tepilsa qilib beramiz, qila olasizmi deyishdi, qilaman, bolalarim bilan qilaman, erim ham ishga yaroqli emas desam qilib beramiz deyishdi, lekin kelishgani yo'q. Pasportimni kopiyani sinov bo'lishdi, shu 2 hafta 3 hafta bo'lyapti, kelishgani yo'q. Akina hurmatli, nimamizga murojaat qilardim, qilib bersalar shu bolalarim bilan ishni qilyapman. Rahmat. Chiroyli taklif. Juda ham yaxshi harakat, niyat va qo'llab-quvvatlash kerak menga nazarimda. Bo'ladi. Bu onaxonimiz savoliga quyidagicha javob bo'ladi. Shaxsan prezidentimizning tashabbuslari bilan har bitta mahallaga hokim yordamchisi lavozim berildi. Hokim yordamchisiga lavozimdagi ishlovchilar 4-22 dekabrdan o'z faoliyatini boshlashgan, ular shu kunga qadar xatl o'tkazishdi. Kim uyiga issiqxona qilib beriladi, kimga tadbirkorlikka kredit beriladi, kim ishga joylashadi, shu xatlov bo'lyapti. Bu bo'yicha mana bizi shu hokim yordamchilarini boshqaradigan markazni boshlig'i bor, mana markazni boshlig'i hozir shaxsan o'zi javob beradi. Meni tuman hokimini
birinchi o'rinbosari kambag'allik qisqartish va moliya hisob bo'yicha o'rinbosar ikkala mas'ullar ertaga borishadi. Bunga tuman bandlik ham qo'shilib oladi. Agar hokim yordamchisi shu manbasi yo'q, kam ta'minlangan turadi deb mahalla komitet bilan bular ular shu xulosani yozib bersa, mehnat bandligi orqali subsidiya asosida qilib beramiz. Yo'q, agar mehnatga yaroqli bo'lib, uni shu imtiyozlardan foydalanish huquqiga ega bo'lmasa, bank kreditlari orqali mana bizni birinchi o'rinbosar hokim yordamchisi bilan tashkil qilib beradi. Ertaga siz kuting deymiz yuqoridagi savol egasiga. Albatta, shu ertaga birinchi ish boshlanishdan hozir mana murojaatda hammasini yozib olyapmiz, chunki bugun bu televideniyani juda ko'pchilik kutyapti. Mana ijobiy natijalardan ko'rdik qo'shni tumanlarda. Endi bu murojaatlar vakolat doiramizda, qonun doirasida o'zimizga tegishlisini birortasi qolmaydi, yechamiz. Rahmat katta. Albatta, bu ham bizni quvontiradi. To'g'ri, qo'ng'iroq bor. Telegram manzilimizda ham savollar bor. Keling, qo'ng'iroq egasiga javob bersak, rahmat sizlarga. Undan so'ng Telegramdagi savollarga ham e'tibor qaratamiz. Assalomu alaykum, navbatdagi yurtdoshimiz. Va alaykum assalom. Shahrixon tumanining qaysi manzildan qo'ng'iroq qilyapsiz? Mustaqillik mahallasidan beqadar kutyapman. Juda ham yaxshi. Ismi sharifingiz? Aliyev Arkin. Juda ham yaxshi. Murojaatingiz nimadan iborat? Murojaatimiz shu mahallaga kirishda edi. Kirgan odam kulyapti, qo'lini axlab xona olib ketgan. Kirib bo'lmadi. Mahalla kirishida ketib yoqtirib yuramaydi, ittifoqlar. Mana 10 yildan beri o'zimiz 3 martadan tushadigan ketyapmiz. Shu loy bo'lib ketaveradi, nechmat hokimiyatga aytdik. Shu masalani ich ko'tarilmayapti. O'zimizni yonimizdan Tiltoklar Zeyt Mahalli gaz tortib keldi tulbalardan. Gazni tuzi qo'yib yoqarmaymiz. Mana masalalarni ko'rib yetaraveramiz. Juda ham yaxshi. Agar fuqaroga savollar bo'lsa, marhamat. Mustaqillik mahallasida o'tgan 21-yil yil boshida shu yer shu joydan viloyat va tuman kengashi saylangan Sodiqov Boburjon ismli deputatimiz bor. Shu deputatimiz tashabbusi bilan biz yoqilg'isini qiyamiz. Tuman yo'l bo'limimiz texnikalar qilgan, ishchilar bo'limi texnikalarga yordam bergan, bular ishchi kuchi yordam bergan, ya'ni qaysi biz 1 so'm pul bilan 3 so'm ish bajarganmiz, shu hasar bo'lgan. Endi qolib ketgan mahalla bo'lishi mumkin, chunki mana hozir yana ta'kidladim, bizda mana kecha kuni kecha sessiyamizni qaror bilan mahallamiz 78 taga yetdi, qolib ketgan bo'lishi mumkin. Buni hozir murojaatni yozib oldik. Ertaga borib o'rganamizda mana shu 4 ta og'rida tugatgandan keyin bitta guruhamizni shu mustaqillik mahallaga bo'lamiz, lekin bir narsa mustaqillik mahallaga shaxsan o'zim qor yomg'ir yog'ib turganda mana shu tumanda mutasaddilar bilan shu Sodiqov Boburjon viloyat deputati bilan hamda viloyat liberal demokratik partiyasini rahbari ham o'zi ham kelgan, bizni matbuot xizmatlarimizda ham hamma rasmlar, videolar esdalik uchun olib qo'yilgan, transformator qurib berdik, shag'al olib bordik, betdagi ko'p qavatli uylarni oldini tozalaganmiz, noqonuniy qurishlarni buzganmiz, mana bilam shu ko'chada bitta ko'chani asfaltlashtirib berdik. Bitta qolib ketgan ko'chamiz, biz uzr so'raymiz. Ertaga ishchi guruhimiz boradi, o'zimiz uni o'rganamizda va hozir murojaat qilgan fuqaro bilan o'zimiz gaplashib kelishib olamiz. Rahmat. Mana hozir tuman avto yo'llar bo'limi turibdi, qurilish bo'limi turibdi. Qurilish bo'yicha o'rinbosarimiz mana shu qurilish ishlarini tasdiqlab o'tkizgani Toshkentdagi Shahrisozlik va qishloq shaharsozlik ilmiy tadqiqot institutida hozir bizda boshlagan bo'lmagan uchun har bir narsa shu yerda tasdiqlanadi. Hozir shu yerda kelgandan keyin alohida nazoratga olamiz. Rahmat. Dasturimizni davom ettiramiz va bizda yana qo'ng'iroq bormi? Telegram manzilimizga kelgan. Telegram manzilimizga yo'llangan savol egalari, iltimos sizlardan Shahrixon tumanining qaysi hududidan ekanligingizni aniq yozing, shundagina muammoingiz ijobiy hal bo'lishiga hissa qo'shgan bo'lasiz. Assalomu alaykum, men oilaviy tadbirkorlik uchun kredit olmoqchi bo'lib, mahalla fuqarolar yig'inimizga bordim. U yerda hokim yordamchilariga uchradim. Kredit olish uchun registratsiya qilindim, lekin 1 hafta bo'ldi, haligacha hokim yordamchilari arizamni tasdiqlab berishmayapti. Tekshirgani kelamiz deyishdi, lekin kelishmadi.
bo'lganda ham nima qilishim kerak? Shu savolga qo'shimcha ravishda bitta savol bilan murojaat etmoqchiman. Bir hafta bo'ldi. O'zi muddat qancha ana shu arizalarni ko'rib chiqish? Balki fuqarolar shoshayotgandir. Biz ham bundan bexabarmiz. Muddat qancha? Qanchada u hal etiladi va qanchada borishi kerak hokim yordamchilari? Hurmatli boshlovchi, hozir shunday bo'ldiki, bizi Shahrixon tumani respublikadagi boshqa tumanlarga qaraganda bir mutlaqo bir farqlangan joy bor. Albatta, albatta. Bizi Shahrixon tumanida 1 kvadrat kilometr joyga 1019 tadan fuqarolarimiz yashash joyi to'g'ri kelyapti. Bu degani odamlar juda ham zich joylashgan. Shu mahallani boshidagi uyga kirib, oxirgi uydagacha borib, xatlov tugatib, uni bir jamlab hisob-kitobini qilmaguncha, mahallani boshidagiga kredit berib, oxirgiga borguncha, oxirgi odamlar bizni qilayotgan ishlarimizdan norozi bo'lyapti. To'g'ri. Shuning uchun endi men mana mahalla bo'yicha o'rinbosarim Shukurbek O'ktam o'tiribdi. Hamda tuman hokimining birinchi o'rinbosari kombinat ishlashtirish va moliya hisob bo'yicha mana o'rinbosari Sarbob Azbi o'tiribdi. Shu markazning boshlig'i mana Sanjarbek o'tiribdi. Hozir bu hamma masala gaplaganimiz gapmas, mana yo'l bo'yicha mana avtoyo'l hozir topshirdi, oldi, mana avtoyo'lni boshlig'i o'tiribdi. Tuman elektr bo'yicha mana tuman elektr korxonasining boshlig'i o'tiribdi. Suv bo'yicha mana shu tuman suv korxonasini rahbari o'tiribdi. Tuman gaz idorasining rahbari o'tiribdi. Bularda hammasini biz o'zimizni mana matbuot kotibimiz ham hammasini yozib o'tiribdi. Hammasini nazoratga olamizda ijrosini ta'minlaymiz. Hozir mana bular shu hokim yordamchisini ertalab shu mahallada bo'lib turishini so'raymiz, chunki mana mustaqillikdan 3 ta murojaat bo'ldi. Ko'chani shag'allashtirish, gaz masalasi, mahalladagi manshi chiqindilarni tozalash masalasi. Shuning uchun ertalab shu yerdan yo men boraman, yo birinchi o'rinbosar, yo mahalla bo'yicha o'rinbosar markaz boshini olib shu yerdan ish boshlaymiz. Rahmat. Dasturimizni davom ettiramiz. Yuqorida siz ta'kidlab o'tganingizdek, chindan ham respublikamiz bo'yicha aholi eng zich joylashgan viloyat bu Andijon viloyati hisoblansa, viloyat tarkibida aholi zich joylashgan va turli muammolar, murojaatlar ko'p bo'lishi mumkin deya taxmin qilganimiz bu Shahrixon tumani edi. Ana shunday murojaatlardan biri qo'ng'iroq orqali. Albatta. Qabul qilamiz ularni bajonidil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Shahrixon tumani Yakkasut mahallasidan. Yakkasut mahallasidan. Ismi sharifingiz? Qolmirzayeva Odina. Juda ham yaxshi. Marhamat, murojaatingizni tinglaymiz. Men murojaatim mahallada hokimda yordamchisiga chiqdim, uyga yordam beringlar deb. Amakim uyda o'tiraman xo'jayinim bilan. Uy olish masalasida. Yo'q, bergan hokim ta'mirlash bo'yicha yordam qilamiz deydi. Hokimda olib kiraman uyga deydi. Shu bo'yi yo'qda bir oydan beri. Uy ta'mirlash borasida. Hozir bu onamizga shunday javob aytmoqchiman. Yakkatut og'ir hudud deb tanlab olingan. Biz tashabbuskor tumandagi shu yirik tadbirkorlar o'zining tashabbuslari bilan shunaqa uylarni ta'mirlash bo'yicha o'zlari ham tashabbus bilan chiqyaptilar. Bundan tashqari Shahrixon saxovati degan shu bir jamg'arma bor tumanda, shu tadbirkorlar, shu katta-katta yigitlar qilgan. Bular ham hozir uylar yordam beryapti. Mana bugun ham mahalla bo'yicha o'rinbosar bilan birga bitta uyda qurish boshladik. Undan tashqari shu Yakkatutda hozir 5 ta uyda ta'minlash boshladik. 6 ta uyda katak qurib berish, tandir qurib berish, hojatxonasini ta'mirlash, qurg'on devorlarini qurish ishlarini boshladik. Biz hamma mahallada ro'yxatini olganmiz, ya'ni tenderning hammasiga boshlash imkoniyatimiz yo'q. Bosqichma-bosqich agar rost shu hokim yordamchisi va'da bergan bo'lsa, biz ertaga ham men o'zim shu yerga kelganman, boraman, vaqt topib borib, albatta shu xonadan kirib, endi yo mahalliy byudjetimizni ortirib bajargan qismimizdan yoki bu yerda Yakkatutda bir ko'cha boshi bor ekan, ko'cha boshi bir ajoyib odam ekan, hamda bir dasturxonchi opamiz bor ekan, ismi adashmasam Jamila opa ekan, albatta ular bilan birga borib yo'lini topib yordam beramiz. Juda ham yaxshi. Ijobiy javoblar olyapmiz va o'ylaymizki, murojaatlarni yakuni ham ijobiy yakun topadi degan umiddamiz. Ana shunday murojaatlardan birini qabul qilishga biz tayyormiz. Qo'ng'iroq amalga oshgunga qadar maylimi Telegram manzilimizdagi savolni o'qib olsam? Albatta. Marhamat. Xo'p, mayli, hozirda ham kasblarimiz qo'ng'iroq bor, ularni kutirib qo'ymaylik degan ishorani berishmoqda. Mayli, qo'ng'iroq bo'lsa, ularni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Assalomu alaykum.
Va alaykum assalom, oqshom xayrli bo'lsin. O'zingizni tanishtirib o'tasiz, undan so'ng murojaatingizni tinglaymiz. Men Shahzod tumani Andijonlik bahalif qolar yig'imdan. Umar Shahzodbek. Juda ham yaxshi, murojaatingizni tinglaymiz. Murojaatim shundayki, bizda oqov suv bo'yicha bashnamiz yo'q. Suvlarimiz yorilib ketgan. Shuni amaliy yordam berishlarini so'raysiz, shunaqami? Aloqa sifati u qadar yaxshi emas, lekin imkon qadar murojaatlarni qabul qilishga harakat qilyapmiz. Mahalla nomi ma'lum, menimcha hamma eshitdi. Agar hurmat, assalomu alaykum hurmatli fuqaro. Agar eshitayotgan bo'lsangiz, Andijonlikmi, Andijonlikmi? Andijonlik. Andijonlik. Takrorlab yuborasiz manzilni yana bir bor. Andijonlik, Mamadalaka kalima mahal fuqarolar yig'ining raisi. Menimcha tushunarli. Hozir agar xabaringiz bo'lsa, biz asha sizdan keyingi tegirman boshi mahalla fuqarolariga qarashlik Piyozchi mahallasida ishlarni olib boryapmiz. Suv ishlari, yo'l qurish, temir betonlar o'rnatish masalalarini olib boryapmiz. Shu ko'rgan bo'lsa, shu yerda inqirozga qarshi kurash jamg'armasidan 57 maktab ta'mirlandi 4,5 milliardga. Shu tomondan qilib kelyapmiz. O'rta Sharg'onda bog'chani ta'mirlab berdik, yaqinda ochilishini qildik. Demoqchiman, qaysi ma'no deyapman? Bizning qo'limizda aniq raqamlar, aniq hisob-kitoblar, murojaatlar hammasi bor, dasturlarni tuzib olganmiz. Endi buni aytishim kerak, mana yangi O'zbekiston strategiyasida ham hamma narsa 2022 yil 26 yil dasturi tuzildi. Bu dasturda birorta ko'cha, birorta mahalla qolib ketmagan, chunki bizi hurmatli prezidentimiz bir chiroyli narsa tashrif qilib berdi. Buni mana eshitishimiz bo'yicha chet ellar ham, boshqa davlatlar ham andoza olyapti. Xalq nazorati. Xalq nazorati degani shu joydan saylangan deputatlarni oldida biz hisobot beryapmiz. Barcha qilingan ishlar, dasturlar bo'yicha hisobot beryapmiz. Hozir biz mahalla raislari hamda deputatlar ishtirokida sessiya o'tkazganmiz. Sessiyada barcha shu suvlashmagan muammosi bo'lar kirib, shu 2022 yil 26 yil dasturlar tuzilgan. Buni men albatta shu tegirman boshiga borganimizda mana tuman prokurorimizga aytamiz. Tuman prokurorimiz albatta uchraydi shu manzilga, shu tegirman boshiga biriktirilgan. O'zim ham boraman, hokim yordamchisi ham boradi, tuman suv korxonasi rahbari ham boradi. Bitta narsa, endi haligi biz iltimos qilamanki, juda ham muammolar ko'p uchun yurtboshimiz 2022-26 yil shu yangi strategiya deb shu yangi harakatlar strategiyasi tuzildi. Bunga biz ham tumanni dasturni hammasini qo'shganmiz. Ertaga qilib beramiz deb aytsam, to'g'risi bugun muloqotni ham obrazlantiraman, o'zimiz o'tirgan lavozimni ham obrazlantiramiz. Shuning uchun ruxsat bersangiz, biz joyida borib o'rganib hal qilamiz, chunki bu mahallada oqin suv mahallasida ham oqin suv masalasida ham muammo bor. Men kecha bu yerda odamlarni gaplashganman, men shu hafta boraman deb va'da berganman, odamlarni ekin sug'organ ham shu mahallada suv bo'lmayapti. Shunga borganda birato'la butun mutasaddi tashkilotlar bilan boramiz, borib joyda shu fuqarolarni ham albatta maslahatini olamiz, nima qilsa yaxshi bo'ladi, osonroq bo'ladi, tezroq bo'ladi qilib shu yerda bir reja tuzib olishni iltimos qilardim. Rahmat. Yana bir qo'ng'iroq bor, ular bilan dasturimizni davom ettiramiz. Qabul qilamiz. Harakat boshladi-yu. Assalomu alaykum. Gapirgan boshiga bir kelaylik. Avvalambor tanishib olaylik. Shahrixon tumanining qaysi hududidansiz? Yangi mahalla. Xo'p, ismingiz, familiyangiz? Yangi mahalla, qon keldingiz, savolingiz ism. Endi savolingizni eshitamiz. Qamiz bo'ldi, jiydan qamiz. Bir kelaylik. Qurib ulab qo'ysa, ishlab turgan nimaga? Suv bo'lsa bo'ldi, boshqa kelmaymiz. Lekin sektorimiz turib harakat qilib, yelisamiz yo'llarga sag'al turib chiqib boshladi-yu. Suvga endi kuchi yetar degani bo'lmayapti-da. Shu hayotda bir marta suv o'tganmas. Turgan boshnaga bir kelmaydi, turib ulab qo'ysa, kichkina 30 kelik turib ulab bo'ladi bizga, boshqa hech kerakmas. Demak, murojaatlardan tushunishimizcha u yerda ishlar amalga oshirilgan, lekin birozgina suv masalasida hali muammolar hal bo'lmagan. Ko'chalarni shag'allashtirish va boshqa ishlar amalga oshirilgan, lekin suv masalasi hal bo'lmagan. Men nazarimda yangi mahallada adashmasam, viloyat xalq qabonasi mudiri
Hurmatli Mamazavir Ahmedovich ham kelgan, kelib edi suv masalasi, yo'l masalasi bo'lganda biz suv masalasini fudug'i bo'lgan tarmog'i qolgan edi. Tarmog'ini shu sahovatli o'zimizni quruvchimiz olgan. Shu tarmoqda mablag'i hal bo'lmasa qolib ketganligi uchun o'tgani qolib ketgan. Mana qo'limda dastur turibdi. Yangi mahallada 2022 yil shu 3 km tarmoqni rejalashtirganmiz. Qaysi muddatga rejalashtirilgan? Endi hozir buni tanlovga e'longa tayinlanyapti. Hozir loyihasi bo'lgan, ekspertizadan o'tgandan keyin tanlov qo'yamiz. Tanlovda g'olibli bayonnomasi bo'lgandan keyin ish boshlanadi. Demak, ikkinchi choraklarga yilning ikkinchi yarmiga. Chunki bu mahalla juda ham rayon chet, eng chekkasi joylashgan, bu rayonning markazidan uzoq, haqiqatda sharoit yo'q edi, lekin mahallani bir tomoni suv bilan ta'minlandi. Zakkorchi zakanni ikkinchi tomondan yo'lam ochib berganmiz, shag'alashlar bo'lgan. Bu yerga haqiqat to'g'ri aytayapti, o'zimiz bormasak bo'lmaydi, to'g'risi nazardan chetda qolibdi, uzr so'rayman. Bu yerga ham shu hafta borib, biz fuqarolar bilan yana gaplashib, quruvchisini olib boramiz. Lekin mana o'zlari ham ta'kidladilar, bir qancha ishlar amalga oshirilgan, lekin men nazarimda bu masala ham o'z yechimini topadi. Telegram manzilimizga savollar ko'p kelmoqda. Svet, ya'ni elektr energiyasi bilan bog'liq ikkita savol bor, shuni o'qib eshitirmoqchiman. Chunki elektr energiyasi bugungi kunda qanchalik bizga kerakligini bir necha oy, ya'ni bir oy oldin o'zimiz hammamiz guvohi bo'ldik. Abdullahatov Ulug'bek, Shahrixon tumani Qumqayroq qishlog'idan. Ko'chamizda umuman stolba yo'q, tom-matom kelgan va afsuski menga qo'shnilarim bermayapti deganlar. Yana bir elektr energiyasi bilan bog'liq savol bor edi. Assalomu alaykum. Men Shahrixon tumani Dorman mahalla fuqarolar yig'inidan Vohidov Faruxman. Bizni bog'cha ko'chamizda transformator bir yildan beri nosoz. 100 tadan ko'p aholi yashaydi, hamda 3 ta davlat tashkiloti bor. 100 li transformator bizga 160 li kerak. Bormagan joyimiz qolmadi. Kimga murojaat qilaylik? Hozirda bitta shpilka ham qo'ygan. Kuygan, bitta shpilka ham kuygan, o'zimizni 160 li transformatorimizni olib ketib qaytarib berishmadi. Shu masala bo'yicha yordam bersangiz deyilgan. Demak, ikkita murojaat. Ikkita murojaat, ikkalasi ham elektr energiyasi bilan bog'liq. Birinchi murojaat Qumar Qumqayroq deyildi. Qumqayroq, aha, qishlog'i. Salba yo'q. Biz shu Qumqayroq bilan chegaradosh birlar shu hurmatli viloyat hokimimiz 4 ta sektorga bitta og'ir qishloqni qurayotganimizdan keyin ular hokim shuni topshirib berdiki, men ham bitta og'ir hududni tanlab qilib beraman deganda, biz mana shu Qumqayroqni birlashgan mahallasini tanlaganmiz, shuni yonidagi. Shunga elektr shu Qumqayroqdan o'tib boradi, shunga rejalashtirganmiz, lekin bu yerdagi 4 ta og'ir hududni tugatib olishimiz kerak. Hamma joyda teng boshlasak, odamlar kayfiyatini ham buzyapmiz. Bugungi kunda foydalanib turgan elektr ta'minotini ham uzilishlarga yo'l qo'yapmiz. Hozir ming marta rahmat davlatimizga, shu viloyat tashkilot rahbarlariga, viloyat sektor rahbarlarimizga rahmat. Hozir mana shu bir haftani ichida 76 ta shunaqa temir beton tayyorlab keldik. Buni o'rnatib bitta hudud tugatib olmasak, mana hozir mana fuqarolarimiz savol beryapti, shu hudud tashlab ketdi deb turib, shu norozi kayfiyatni uyg'otdi. Shuning uchun biz ham bir reja qilib oldik, i ashqari uchun sonli farmon ham aniq yozib qo'yilgan. Aniq loyiha bilan, aniq manba bilan, aniq manzil bilan, aniq pudrasi bilan tugallab foydalanish topshirib, ikkinchi hududga o'tib berilgan. Bularga hammasi rejamda endi shu hozirgi fuqarolarimizga aytardimki, mana shu yo'lda fuqarolarimiz yo'limiz yomon, bolalarimiz maktabga bora olmayapti, narx oshib ketyapti deganligi uchun yonidagi Sheyqo'rg'on qishlog'ida betondan stolba o'rnatdik. Bularni yo'lini asfaltini qilib berdik. Biz ham shunday qilyapmiz, 76 mahallada muhtaram mahallalarimizda muhtaram yurtboshimizni shu inson qadri uchun, insonlarni davlatdan rozi qilish uchun berayotgan imkoniyatlarni biz ham 76 mahalla teng olib ketyapmiz. Qaysi ma'noda? Bugun bitta fuqaromiz yashayotgan mahallada ko'chasini shag'allab beryapmiz. Bu davlatimiz salovati shugacha kirdi. Ikkinchi fuqaromiz ko'chasini to'kilgan shag'alni ustiga shebenlab beryapti. Bunga ham shu prezidentimizni shu inson qadri uchun yaratib bergan bitta imkoniyat kirib keldi. Keyingi mahallaga beton tayanch ustunlar o'rnatib beryapmiz. Undan keyingi mahallaga transformator o'rnatib beryapmiz. Keyingi mahallada maktabgacha ta'lim tashkiloti ta'mirlanyapti. Undan keyingi mahallada o'rta ta'lim maktabi ta'mirlanyapti. Undan keyingi mahallada
tibbiyot muassasasi qilinyapti, keyingi ma'noda ichimlik suv tarmog'i bo'lyapti. Bularni foydalanish topshirgandan keyin uni almashtiryapmiz-da. Deyman men demoqchiman. Shularni teng olib ketish uchun mablag' yetkazilmasmi? Alohida Sharvonga berayotgan mehrini hamma yetib borsin deb turib shunaqa ish tashkil qilyapmiz. Mana bizda eng katta muammo biz Sharvon tomoni tumanimizda odamlarda uy joy muammosi. Mana yurtboshimizga rahmat, sobiq don korxonasi tugatilib, o'rniga mana 26 ta ko'p qavatli monolit arzon uylar qurilyapti. Mana 4,5 milliard buni kommunikatsiyasiga pul ajratib. Bu nimaga? Uylarni arzonlashtirgan bo'ladi. Faqat endi qiladigan ishlarimiz ko'p. Biz uzr so'raymiz, lekin bizni ham dasturimiz bor. 5 yillik dasturda hammasi bo'ladi. Yana prezidentimiz bitta selektorda simon qiluvchi yig'ilishda bitta zo'r topshiriq berdi. Bir yil barcha katta umum foydalan yo'llar to'xtatamizda mahallaning ichiga tushib, 1 yilda 22 yil ma'nosidagi barcha ichki ko'chalarni tugatamiz deb topshiriq berdi. Shu kuni bizni moliyamizda hisob raqamiga 100 million pul tushdi. Biz tuman neft undan korxonasiga shalvoq pul o'tkazib ishlar boshlandi. Demak, ana shu Qumqayroq va Do'rmon mahallasidagilar kutish kerak, to'g'rimi? Lekin Do'rmon mahallasiga aytaman, ya'ni Do'rmon agar 12-chi maktab qurilgan joy bo'lsa, mana Do'rmonlilar uchun 12-chi maktabni adashmasam 4,5 milliardga shu Do'rmonlar uchun yangi maktab qurildi. Transformator masalasi bo'yicha. Demoqchiman, mana shu loyihada shu maktabni yoniga bitta transformator berilgan, mana elektr korxonamiz boshlig'i ham o'tiribdi. Hamda shu Do'rmonlilar uchun shu prezidentimiz yaratib bergan sharoitdan kelib chiqib, davlat sherikchilik asosida shuki mahalla idorasi qurilyapti. Shu birinchi qavatda mahalla idorasi bo'ladi, fuqarolarga sharoitlar uchun. Ikkinchi etajda shu odamlarga ish joylatgani ishlab chiqarish bo'ladi va bugun shu yerda foydalanmasdan tuman hokimligida bo'lgan sobiq tugatilgan shu bo'sh turgan binomiz ham shu yerdagidan saylangan Hayit Ulibekka deputat tashabbusi bilan o'zimiz tadbirkorga berdi. Demoqchiman, Do'rmonga yetib borganmiz, ertaga yerga ham borib ulgaymiz, chunki mana 4 ta rahbarimiz, 6 ta o'rinbosar bor, borib ulgaymizda aniq masalasini bilib, yechimini o'ylab topib, viloyatga chiqamiz, o'zimiz hal qilib, fuqaro bilan birga ishlashga men va'da beraman. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Qo'ng'iroq anchadan buyon kutib qoldi, ularga javob beramiz. Albatta, ularni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Charxon tumanini Bayroq mahalla fuqarolar yig'inida yashayman, Kamoltepa mahallasida. Bundan 3 kun ilgari bir hafta mahallada suv bo'lmadi. 3ta nasos xizmat qilardi, uchalasi ham buzilgan. Natijada aholidan pul yig'ib, nasoslar remont qilindi. Buni oyma-oy pulini yig'ib oladi. Ta'mirlash. Buni oladi, suv oqova xizmat qiladimi yo aholi o'zi remont qilish kerakmi? Suv oqova bo'yicha. Rahmat. Murojaatlari menimcha juda ham tushunarli, o'rinli. O'zi mablag' sarflash kerakmi yoki u to'g'ri, juda ham to'g'ri savol beryapti. Shunday bo'lyaptiki, kunigacha yurtboshimiz, hurmatli yurtboshimiz rahbarligida shu ichimlik ta'minoti bo'yicha shu Simonqala selektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishda shuni topshiriq qildiki, odamlarni ichimlik suvga bo'lgan talabini 24 soat ichimlik suv bilan ta'minlash masalasi. Biz endi haqiqatan soatli beramiz. Shu mahallalarda tanlab berilishi va buni odamlarni roziligini olishdi. Yana prezidentimiz xalq nazorati, ya'ni deputatlarga topshiriq berdi, ular o'rganib keldi. Mana qo'limizda ma'lumot turibdi, hozir 35 ta mahallani 24 soatlik ichimlik suv tizimiga o'tkazamiz. Buning uchun nima qilish kerak? Hozir suv ta'minot korxonalarimiz ham to'g'ri shug'ullanib yetkazib bera olmayapti, mahalla raislarimiz ham yetkazib bera olmayapti. Biz ham o'zimiz uchrashuvlarda aytyapmiz, yetkazib bera olmaymiz. Nima bo'ladi? Biz bugun ichimlik suvini shu qazib chiqarish uchun sarflangan elektrga bo'lgan xarajat pulini to'lab beryapmiz. Endi bu suv ham, ko'mir ham, neft ham, oltin ham, mis ham hammasi yer osti boyligimiz bo'ladi, umum xalq bu boyligi bo'ladi. Biz hali suvni pulini to'lashga o'tmadik. Shunday tizim bo'lyaptiki, har bitta xonadonga yoki ko'cha boshiga suvni, suv ichimlik suvini hisoblaydigan hisoblagich qo'yamiz. Buni boshladik. Mana Begbacha mahallasida shu haligi istisno sifatida bitta mahallada boshladi, 150 ta xonadon bo'ldi. Juda ham chiroyli effekt beryapti. Chunki suv hisoblagich yo'l uchun hamma suvni ochiq turibdi, agrotexnika beryapti. U faqat elektrga pul to'layapti.
Agar hisob ochib qo'ysak, endi uni vodoprovodni osha stoyak deydi, shu stoyakka jumra qo'yadi, bekitadi. Ana aslında shu ichimlik suvini suv uchun to'lagan puli bular borib xizmat qilgani bularga pul bo'ladi. Hozir bu odam fuqarolar to'lagan pul hammasi elektr uchun to'lanyapti. Agar suvni qazib olib ishlatgan suv uchun to'lasa, bularni hisob raqamiga tushadi. Bular hisob raqamidan borib, bular shu ta'minlash bo'ladi. Buguncha shu mablag' yo'l uchun ko'p shu hasharyor bilan tashabbuskor tadbirkorlarimiz yordamida bo'lyapti. Buni topshirdi oldik. 27-chi sessiyasini ochganmiz tumanni. Bu sessiyani yopmadik chunki men so'rovnomani oxiriga yetmadim. Shu oxiriga yetamiz. Bu mahallalar bilan ham ishlayapti. Keyin sessiyaning qarori bilan 24 soat tizimga o'tkazamiz. Hamma xizmat xuddi elektr, gaz go'shib, keyin suv ta'minotiga o'tadi. Buguncha bularda shu mablag' masalasi yechilmayapti. Rahmat. Qo'ng'iroq bor ekan, biz tanaffusga qadar yana bir qo'ng'iroqni qabul qilib olishga ulguramiz. Rahmat. Albatta qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdan? Sarixon tumani Sherqurg'on mahallasidan Ahmad Ali va Xolidaman. Murojaatingiz. Meni 2018-yil xo'jayinim o'tib qolgan edi. Vafot etgan edi. Shunga subsidiya uyga harakat qildim. Subsidiya uyi sizga to'g'ri kelmaydi dedi. Keyin bo'lmasam anaqa buni uy xo'jayinimda uydan uy tegamikan deb nima harakat qilsam ular u dedi bu dedi mahalla raislari qaynisinimga o'tkazib beribdi. Endi men nima qilishni bilmayapman. Sizlar bilan maslahat olay deb telefon qilgan. Xo'p, farzandlaringiz bormi? Ikkita o'g'lim edi, ikkita o'g'lim bilan onam uyda o'tiribdi. O'zingiz ishlaysizmi biron joyda? O'zim ishlayman maktabda, 33-chi maktabda ishlayman. Juda murulli. Demak, ularga qanday yordam bera olamiz? Adashmasam, Xolida opani taniyman. Men borganda gaplashganman. Bularni Sherqo'rg'on degan mahallamiz ham osha eng uzoq og'iz hududimiz bo'lgan. Endi 33-chi maktabimiz viloyat hokimi tashabbusi bilan viloyat byudjetlar mablag'idan ta'minlanyapti. Men o'zim juda ko'p borib edi, uchrashuv qilganmiz. Yaqinda ham borganman. Bu xabarim bor, nizoli ish fuqaro sudiga berish kerak. Biz endi hali fuqarolarimiz mahallani raisi hal qiladi, hokim hal qiladi, hokim bo'lmasa hal qiladi dedi, lekin hali bizi vakolatimizda emas ishlar bor. To'g'ri. Biz buni ham hozir yuristimizga topshiriq beramiz. Albatta ertaga mana mahalla bo'yicha o'rinbosar va tuman hokimining xotin-qizlar masalasi bo'yicha maslahatchisi mana Mahfuza Shakirovna ertaga borishadi, borib bu Xolidovaning nomidan shu fuqaro sudiga material tayyorlashga, sudga da'vo arzasi kelishga yordam beramiz hamda kadastr tashkilotimiz billa bor, u hujjatlarga mana mulk kadastri, yer kadastri o'tiribdi. Hujjatlarga yordam berib, biz yordam beramiz. Rahmat sizga. Zimmamizga olamiz. Mana topshiriqni olishyapti. Ertaga borishadi, zimmamizga olamiz. Rahmat. Rahmat. Bitta Telegramdagi savolimiz bor. Qisqa savol ekan. O'qib eshitasam. Mirzamatov Azizbek, meni savolim quyidagicha. Maktabgacha ta'lim sohasiga, ya'ni yo'nalishiga meni 6 va 4 yoshli farzandim bor. Ularni davlat qarmog'idagi, ya'ni davlat bog'chalariga borishlari uchun ariza berdim. Biri 6 oy, yana biri 1 yilda navbat keladi deb javob aytishdi. Xususiy bog'chalarni bog'chalarga beray desam, bola boshiga 400 ming so'm ekan. Men esa 2 bolaga 800 ming so'm bera olishga sharoitim bor xolos. Nima qilay? Shuncha ham navbat uzoq bo'ladimi deganlar. Bizning tumanimizda o'sha bog'cha yoshda, ya'ni 3 yosh bilan 6 yoshgacha bo'lgan farzandlarimiz soni 55 ming yaqin shunaqa farzandlarimiz bor tumanimizda. Bizning maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizning bugungi qamrovi adashmasam 63% ga yetdi. Yangi yil yakuni bilan mashinalarda 75%, ya'ni 80% ga yetishni reja qilib olganmiz. Buni asosiy bitta bizi buni qamrab olishimiz uy bog'chalar tashkil qilyapmiz. Davlat xususiy. Bormi hozir? Boshlaymiz. Mana hozir davlat xizmatlari markazi orqali ariza berilib, u hozir joylashtiriladi. Mana maktabgacha ta'lim tashkilotimiz boshlig'i opa turibdi, davlat xizmatlari rahbari turibdi. Hozir ikkala rahbarimiz topshiriqni oladi, ertaga fuqarolarning uyiga borishib, davlat xizmatlari orqali arizasini o'tkazishib, shu hududdagi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga joylashishga amaliy yordam beramiz. Rahmat. Rahmat katta. Rahmat aynan mana shu so'zlaringiz uchun ham ana endi biz qisqa tanaffusga navbat bersak bo'ladi. Undan so'ng esa keyingi qo'ng'iroqlarni qabul qilamiz.
jonli efir orqali namoyish etilmoqda. Telegram manzilimizga savollar kelgan. Ulardan birini o'qib eshitraman demoqchi edim, lekin bizga qo'ng'iroq borligini ishora qilishmoqda. Demak, qo'ng'iroq. Albatta, qo'ng'iroqlar bor, ulardan qabul qilamiz bajon adil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz prямой efirga telefon qilyapmizmi? Albatta, to'g'ridan to'g'ri jonli efirdasiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring, undan so'ng murojaatingizni eshitamiz. Men Shahxon tumani ekologiya rahbariga jinday savolim ham bor, jinday o'zimni takliflarim ham bor edi. Juda ham yaxshi. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men Dolandan Tochiy bozordayman. Marhamat, eshitamiz. Mana tumanimizda yil ekologiya rahbari bo'lib, ancha ekologiya degan so'zni tumanga kirib keldi. Hatto qishloqlarga ham yetib bordi. Shu sababli birinchidan yangi bo'lgan ekologiya rahbariga o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Endi bu ekologiyada mana prezidentimiz aytayapti, hattoki chekka-chekka qishloqlarda daraxtlar ekish nimasi dasturi tushyapti hozir. Shu sababli bizda ham mana bekar turgan joylar bor, uni auksionga qo'yib bo'lmaydi, yo fermerga qarashli emas yoki klasterga qarashli emas. Shu joylarga daraxt ekishim mumkinmi meni? Erkak, tashlandi holatlarda turibdi misol uchun, ajriq o'sib. O'zingiz shaxsan tashabbus bilan shunaqami? Aloqadasiz, o'zingiz tashabbus bilan ekmoqchisiz, shunaqami? Ha, o'zim tashabbus bilan ekmoqchiman, chunki bir bizning mahallamizga kelib ektirganda aslida joylar bo'lsa, bekor turgan joylarga ekinglar daraxt deb targ'ib qilib ketdi mahallamizga kelib. Juda ham yaxshi. Rahmat qo'ng'iroq uchun. Endi esa javobni. Hurmatli fuqaroga shuni aytmoqchiman. Avvalambor assalomu alaykum. Yerlarni ajratib berish yoki yerni bo'lib berish tuman ekologiya bo'limini vakolatiga kirmaydi. Tuman ekologiyasi bu yashil makon yilligida muvofiqlashtiruvchi. Ya'ni biz shu tashrif qilgan yashil makonlarda borib haqiqatda amalda bo'ldim, bo'lmadimmi? Biz xalqni, davlatni aldayapmizmi, aldamayapmizmi? Siz masalan shu nazorati, hisobot yuritish bergan bu yerlarni berish vakolati tuman mana shu yer kadastri xizmat agentligini vakillari bor, ertaga boradi, chunki bizda har bir qarash yerda hisobi bor, qo'limizda aniq shu bosh reja bor, qishloq xo'jalik xaritasi bor. Ertaga mana hozir yer kadastri ham, mulk kadastri ham ikki agentlikdan vakil turibdi. Ertaga uy joylar hammasi qishloq xo'jalik yerlar paxtachilik klasteriga o'tgan qaror bilan ertaga borishadi, borib qonun doirasida xalq berishadi. Mana topshiriqni olishyapti. Ekologiyamiz boshlig'i siz aytgandek nazoratga oladi. Shu topshiriqning ijrosi bajarildimi, bajarilmadi? Juda ham yaxshi, chunki mana shunday tashabbuskor fuqarolarimiz borligidan, yurtdoshlarimiz borligidan xursandmiz. Albatta, men nazarimda mana shu yurtni rivojiga, obod bo'lishiga o'zlarining hissalarini qo'ysalar, menimcha maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi. Rahmat. Davom etamiz. Telegram manzilimizdagi savolga o'tamiz. Yoki qo'ng'iroq bormi? Qo'ng'iroq bo'ldi. Telegram manzilimizga qadar bir iltimos bilan yo'llashgan. Uzr, chunki aynan mana shu elektr energiyasi mavzusi bo'yicha ko'p SMS'lar kelgan, shularga to'xtalib o'tamiz. Men Ikromov Ixtiyor yangi zamon mahalla fuqarolar yig'inida yashayman. Prokuror yordami bilan transformator hamda 14 dona stalba kelgan, yana 10 dona stalbaga yordam beringlar degan taklif bilan yozishgan. Keyingi SMS ham elektr energiyasi bilan bog'liq. Shermatov Shuhrat Bekman, Sherqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inidan. Iltimos, menga qisqa javob bersangiz, tadbirkorga elektr energiyasi o'rnatib berishga davlat yordam beradimi yoki yo'qmi? Tadbirkorlik faoliyati uchun. Bu bo'yicha mana tuman elektr korxonasi rahbari javob beradi. Marhamat, elektr mikrofonni beramiz. Elektr energiyasi rahbari. Assalomu alaykum. Men Shahrixon tuman elektr korxonalari boshlig'i Jo'rayev Jasurman. Yangi zamon masalasi bo'yicha hozir shu 4 ta og'ir hududni tugatganimizdan keyin qolgan shu 10 ta beton tayanchlarni olib borib o'rnatib beramiz. Keyingi savol bo'yicha tadbirkorning savoli bo'yicha ular shu eski garajni o'rniga qurgan tadbirkorlar uni hokim yordamchisi bilan birga gaplashdi. Ular o'zlariga alohida transformator qurish kerak.
Demak, o'zlari mustaqil o'z mablag'lari evaziga amalga oshirish kerak. Mablag'lardan transformator o'rnatish kerak. Aholi foydalangan transformator bo'linishi mumkin emas. Bunda hujjatlar bor, tegishli asoslar bor. Teknik shartda o'zlarini hisobidan qurish beriladi. O'z hisobidan qurish kerak. Shundagina aholilardagi uzilishlar ham kamaygan bo'lar edi. Navbatdagi savol, Shahrixon tumani Nazar Mahram demoqchi bo'lganlar adashmasam, xato yozilgan ekan. Nazar Mahramdan Sarkarova Malikaman, o'g'lim armiya xizmatidan keldi demoqchi bo'lgan, xato yozilibdi, uzr. Bir yildan buyon ishsiz yuribdi. Avtomobil kollejini bitirgan, ish izlab topa olmayapmiz. Shu masalada, ya'ni ish bilan ta'minlash masalasida yordam bera olasizlarmi? Rahmat, mana tuman. Marhamat, mikrofon ham bor. Boshlig'i bor, rahmat. O'z umuman o'rta maxsus yo'nalishi bo'yicha, ya'ni shu ma'lumotga ega bo'lganlarga. Assalomu alaykum. Bizda hozir Sharxon tumanida bandlik bo'limimizda yordamchi inspektorlik shtatlarimiz kelgan, hozir 76 ta mahallaga kelgan. Hozir shundan 50 ta mahallaga oldi, ya'ni 26 ta mahallamizda bo'sh o'rnimiz bor. Bizga bandlikka murojaat qilsin, biz suhbatni o'tkazib qabul qilib olamiz. Murojaat kunlari har kuni? Har kuni murojaat qilamiz. Ertaga ham murojaat etsa bo'ladi. Har kuni murojaat qilamiz. O'g'lingiz ertaga murojaat etsa bo'ladi. Juda yaxshi. Albatta, qo'ng'iroqlarni ham qabul qilishga tayyormiz. Assalomu alaykum, navbatdagi yurtdoshimiz. Assalomu alaykum. Aloqadasiz? Assalomu alaykum, jonli efirdamiz. Bir. Nimagadir jimlar. 3 uzoq kutolmayman. Va alaykum assalom. Iltimos, jim turmasdan javob berishingizni so'ragan bo'lardik. Ha, mening murojaatim hurmatli hokimimiz. Hurmatli qo'lli hokimimizga edi. Men o'tgan 8-chi may kuni hokimimiz bilan uchrashib, hali uy-joy to'g'risida gaplashuvdik, aytdim murojaatimni. Keyin hokimiyatga borib Mahfuz Oxonni degan ayol uchraydi, dokumentlar qilib beradi, qiling dedi, qilib hamiyot topshirdi, o'tgan may oyining oxirlari, lekin haligacha javobi bo'lmadi, javob bo'ladi dedi. Shuni yana borib uchraymi deyapman. Hurmatli yurtdosh, o'zingizni tanishtirib o'tasiz. Men Abdullayev Xayrulloma, Tegirmonbosh mahalla fuqarolar yig'inidan. Demak, murojaat qilganlar, menimcha murojaatlarini aloqani uzmaganlar. Mikrofonni berib yuboramiz opaga, iltimos. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro. Vazirlar Mahkamasini 6 dekabr 2021 yil kuni 737 sonli qarori chiqqan. Ana shu qaror asosida uy-joyga muhtoj fuqarolarga uy-joy berish tartibi bo'yicha nizom asosida biz uy-joyga muhtoj fuqarolarning 14 nafarini mana komissiya orqali aniqlab turib, ularni viloyat hokimligiga taqdim qilganmiz. Viloyat ishchi guruhi yana o'rganib turib, mana agar siz hujjatlarni taqdim qilgan bo'lsangiz, hozir o'rganishda va sizga natijasi bo'yicha aytamiz. Qancha muddatda aytiladi javoblar? Endi hozir bizda ayollar daftari shakllanish bo'yicha xatlovdan o'tkazildi, lekin hali ko'rsatma, bir haftaning ichida ko'rsatma keladi degan topshiriq bor, lekin ko'rsatma kelgan yo'q, kelgan kundan boshlab turib xalq deputatlari tuman kengash sessiyasida ma'qullangandan keyin ayollar daftariga kiritilgan ayollarni uy-joyga muhtojlarini ana shu sessiya qaroridan keyin amaliy yordamlar ko'rsatilish boshlangandan so'ng hammasiga moddiy yordam, uy-joyga muhtoj, ta'mirga muhtoj, tibbiy yordamga muhtojlar ana shu 6 ta toifamiz bor ayollar daftari bo'yicha ana shunda amaliy yordamlar ko'rsatish boshlangandan keyin ko'rsatmadan keyin bu narsa bazaga kiritiladi va sessiya qaroridan keyin boshlanadi. Juda ham yaxshi. Demak, murojaati qaysi jarayonda ekanligini bilish uchun takror murojaat qilib bilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Ertaga o'zim borib, bu fuqaro bilan o'zim alohida gaplashaman va ijobiy natijaga xudo xolasa. Demak, birozgina kutishlarni biz ham tavsiya etamiz. Bu hal bo'ladigan masala ekan. Keyingi qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, jonli efirdamiz. Shahrixon tumanining qaysi hududida? Rahmat. Rahmat. Biz hokimga, hokim bobomizga murojaatimiz bor edi. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz avvalo. Men Shahrixondanman, Samiyga MFA, Qo'rg'oncha MFA'danman. Juda ham yaxshi. Marhamat, murojaatingiz.
Ben o eski iPhone arkasında yangi çeşilerden mi? Hı hı. Eski çeşilerde köçemizi asfalt kılış gerekirdi. Özümüz şakal töküyorduk hali şebimden. Hı hı. Aşınca şimdi yerge batıp kürketi yaptı. Hazır ancası batıp kürketi kaldı. Loy çıkıp kaldı üstüge. Yürüyüşümüz kıyım bol yaptı. Aşınca hazır en mustalbalarımız, sularımız doldu. Rahmet hamme yokka. Yeni maş asfalımız bukbasa yana yam yakşı bulardı. Güle yam yakşı. Rahmet Murojaat, qo'ng'iroq uchun. Nayman Qo'rg'oncha mahallasiniki. Nayman Qo'rg'onchami? Aloqa uzilmagan bo'lsa? Nayman Qo'rg'onchami? Hurmatli yurtdosh, yana bir bor manzilni aytib o'tsangiz. Sharxondamiz, Nazar Mahram 2, Qo'rg'oncha mahallasi. Nazar Mahram 2, Qo'rg'oncha mahallasi. Rahmat javob bo'lsin. Tuman avtoyo'l bo'lim boshlig'i javob beradi. Assalomu alaykum. Rashanbek Husanovman, avtomobil yo'llar boshqarmasi tuman korxonasi rahbariman. Hozir bitta bu fuqaroimiz emas, boshqa yo'l bo'yicha murojaatlar ham bo'lyapti. Men bitta narsani aytmoqchiman. So'zini boshida hokim ham aytib o'tib ketdi. Tumanimizda 1141 km ichki yo'l bor. Shundan ta'mir talabi 585 km. Hozir hokim aytgandi-yu. Buni biz taraqqiyot strategiyasiga aytib o'tilgandek 2022-26 yil dasturiga kiritilganmiz. Mana o'tgan yilda 50-48 qaror orqali bahordan to qishgacha to'xtamasdan ishlab 43 ta obyektda 38,5 km ichki yo'lni ta'mirladik. Bu degani 5 yil 4 yil vaqt kerak. Hamma ko'chani hozir hokimiyati 4 ta og'ir hudud tanlab olingan, u yerda ishlar boshlangan. To'rtta hududdan tashqari yana alohida ichki yo'llar ta'mirlash dasturi hozir mart oyida tasdiqlanadi. Dastur bo'yicha asfaltlar rejaga asosan bajariladi. Lekin loy, botqoq deb murojaat qilayotgan ko'chalar, mana men ertaga o'zim Qo'rg'onchaga boraman. Haqiqatda loy bo'ladigan bo'lsa, salarka, texnikalar hamma yo'q bor. Uni bir kun ikki kunda bartaraf qilib beramiz. Lekin asfaltni o'zim aytganimdek aytilgan rejada ko'rsatilgan muddatda. Chunki ertaga indinga qilamiz deb aytganmiz. To'g'ri. Qo'limizda reja bor, rejadan chiqa olmaymiz. Rahmat katta. Chunki har bir muammo va murojaatlar albatta mablag' va vaqt talab qiladi. Bu narsani hammamiz yaxshi tushunamiz va o'ylaymizki, o'z vaqtida belgilangan muddatda ijobiy hal bo'ladi degan umiddamiz. Navbatdagi qo'ng'iroqni qabul qilishga tayyormiz biz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom, oqshom xayrli bo'lsin, tanishib olamiz. Men juda yaxshilarla. Alhamdulillah, internet suv. Qaysi hududdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Sahron tumani, Temir cho'ti, Yangi yo'l qasa. Hozirgi nomi. Bilon juda. Aha. Internet suvi keng ko'chalar. İçimlik suvi. Shunaqami? Muammosi. İçimlik suvda turbalar teshik. Ba'zi bir joylarda suv bormaydi. İçimlik suvi bor, liniyalari yo'lga qo'yilgan, lekin ana shunday nosoz holatlar tufayli, demak, oxirigacha yetib bormayapti. Shunaqami? Ha, shunaqa. Demak, ta'mirlashda yordam so'rayapsiz. Shunaqami? Ha, ko'chalarni ham bir qator remont qilish so'rashdi. Juda ham yaxshi murojaatlarni eshitdik. Agar fuqaroga savollar bo'lsa, hurmatli boshlovchi, hurmatli fuqaro, endi bu kompleks borishimiz kerak ekan. Tuman yo'l bo'limi, tuman ichimlik suv bo'limi, elektr hammamiz borishimiz kerak ekan. Biz endi keyingi 10 kunlikda borishga va'da beramiz, chunki mana bundan oldin murojaatlar hammasiga va'da berdik. Bundan oldin 4 ta og'izda ish bajaryapmiz, bundan tashqari yana topshiriqlarimiz bor. Shuning uchun mart oyiga o'tib o'rganish qilib, birato'la bartaraf qilishga yordam berishga va'da beramiz. Mana hamma rahbarlar turibdi. Shuni zimmamizga olamiz. Rahmat. Rahmat. Elektr energiyasi, ichimlik suvi, bu mavzular, yo'llar masalasi ko'p takrorlandi. Mavzudan birozgina chetlashsak, ya'ni pensiya jamg'armasiga oid savollar ham bor. Assalomu alaykum. Men Xo'jobod mahalla fuqarolar yig'inidan Aliyeva Umidaxonman. 3 nafar farzandim bor. 6 oydan beri bolalar puliga hujjat topshiryapman, lekin o'tkazib berishmayapti. Turmush o'rtog'im bel grija bilan og'riydi. Bizga bolalar puli juda
qilganimiz zarur, iltimos yordam beringlar deyilgan. Yana bir ismimiz. Assalomu alaykum. Men Yunusova Gulnoraxon, Shahrixon tumani Navroz mahalla fuqarolar yig'inida yashayman. 2 nafar farzandim uchun bolalar puliga o'tkazmoqchiman. Ish haqqim ham bor, lekin pensiya jamg'armasidagilar o'tkazishmayapti. 6 martta hujjat topshirdim, doimo besabab rad etishyapti. Iltimos shu bo'yicha yordam bersangiz deyilgan. Javobni kimdan eshitamiz? Sizdan? Mhm. Ushbu 2 nafar savol yo'llovchimizga aytishim mumkin. Endi hozir ro'yxatini sizdan olib, telefonlashib, o'zini manziliga borgan holda o'rganib, uni moddiy ahvoli, oila tarkibini o'rganib, Ashyo Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 21 oktyabrdagi 654 sonli qaror talablariga mos tushsa, xudo xolasa hujjatini yana qaytadan solamiz. Va dasturga tushiramiz yagona restriga. Xudo xolasa ijobiy natija bo'ladi. Qanday holatlarda rad etilishi mumkin shunday hujjatlar? Asosan bizda endi ko'p 80% 85% rad bo'lib turgani bu farzand bor. Lekin uning ota-onasi ishsizligi natijasida bizda rad bo'lyapti. Bola 3 yoshga to'lguncha ona ishlashga majbur emas. Chunki u bola tarbiyasida bo'ladi, lekin ota birinchi yoki ikkinchi guruh nogiron yoki mehnatga layoqatsiz bo'lmasa, u ishlashga majbur. U davlat ishida ishlaydimi, xususiy sektorda ishlaydimi yoki o'zini o'zi band qilgan bo'lsa, ularga albatta nafaqa tayinlanadi. Demak, biz ana shu 2 savol egasiga murojaatingiz bo'yicha o'rganishlar olib boradi deya ayta olasiz. Albatta, ertaga xudo xolisa yetib boramiz. Rahmat. Nasrimizni qo'ng'iroqlar bilan davom ettiramiz. Albatta. Assalomu alaykum, navbatdagi yurtdoshimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Shahrixon tumani Naynovo degan joydan telefon qilyapman. Ismingiz? Ismim Mirzamash Tolibjon. Juda ham yaxshi. Murojaatingiz? Mening murojaatim shu Beshmirza ko'chasida yo'l muammosi. Bir 5 yil 10 yil oldin o'zimiz pul yig'ib shag'al to'kilgan. Shu shag'allarimiz endi botib, uyi qishda loy bo'lishni boshlayapti. Bir 3 yildan beri asfalt bo'ladi deb, hali ro'yxatga kiritildi dedi, biroq bir ana javob ham bermadi. Qayerga murojaat qilganingiz? Endi biz hali yoshimiz kichkinalik, endi kattalar bir harakat qilgan, biz hali safarlarda yuramiz. Shuning uchun biz endi kim qayerga murojaat qilganini xabarim yo'q. Hozir endi muloqotni ko'rib qolib, bir o'zimni arzim aytayapman. Ham yaxshi. Ikkinchi muammomiz shu mahallaga kelgan turklarda, istalbalarda biz sizlarga aytmoqchi edik. Bizni muammomiz istalbalarni ham o'zimiz o'rnatganmiz. Yog'ochdan. Bir 15-20 yil oldim. Endi shular hozir o'zi qiyshayib, haligi muddati ham o'tgan, unga simlarni ham o'zimiz tortganmiz evaziga simlar ham cho'zilib ketgan, daraxtlarga tegganini kesyapmiz. Uji simlar cho'zilib ketyapti, hali nagruzkalarda. Tushunarli, tushunarli. Demak, yaroqsiz holatga kelib boryapti. Bu borada demak, amaliy yordam so'rayapsiz, shunaqami? Amaliy yordam shu mahallamizda yozib olindimi? Yozib olindi. Yana yo'llar masalasi? Albatta. Agar bu takroriy javoblarga bog'liq savol bo'lsa, maylimi keyingi savollarga o'rin bersak? Albatta, bu borada alohida javob talab qiladi hokimi va mutasaddi rahbarlar bu borada javob aytdilar, chunki rejaga kiritilgan va reja bo'yicha amalga oshirilayotganligi aytildi. Albatta, tayanch nimalar? Simyog'ochlar. Simyog'ochlar bo'yicha ham aytildi. Buyurtma berilganligi va rejaga asosan hozir qayerlarga taqsimlanganligi borasida ma'lumotlar berildi va o'ylaymizki, bunga yana shunaqa savollar bo'lsa, bunga yana bafurja to'xtalamiz. Men nazarimda shunday qilsak, o'rinli bo'ladi. Savol o'qiylikmi? Xo'p, shu haqda javob berasizmi? Keling, rahbarlardan yana bir takroriy bo'lsa-da javob berishga harakat qilamiz. E'tibordan chetda qoldirmaymiz. Ertaga borib, joyida manzilli ro'yxatda bor yo'qligi to'g'risida borib o'ziga yozma ravishda berib kelamiz. Haqiqatda loy ko'cha bo'ladigan bo'lsa, mana kelgusi haftada buni ham hashar usuli bilan shag'al olib kelib, shag'allab, shebellab berishga va'da beramiz.
Rahmat. Rahmat. Yangi savolga o'tsak, Telegram manzilimizga yo'llangan. Assalomu alaykum. Men Shahrixon tumani Qayrag'och Guzar mahallasida ko'p qavatli uyda yashaymiz. Bizda kanalizatsiya yaxshi ishlamaydi. Bu juda ham qiyin. Iltimos yordam beringlar. 4-domdan Siddiqov va Barchinoy. Bu bo'yicha kim javob beradi? Joy kommunal bo'limining boshlig'i bor, Yo'ldoshov Yevropa. Mikrofonni ko'targan, bizga aytgan. Endi bu ko'p qavatli uylar xususiy uy-joy bo'lganligi uchun biz byudjetdan bunga pul sarflay olmaymiz. Endi bu yerdagi odamlar, ancha ko'p qavatli uyda yashaydigan, mana uy-joy kommunal tashkiloti tashkil qilingan, bularda qurilish birgada tashkil qilingan. Endi ular badal pulini to'lashi kerak. Shu badal pulini to'lasa, bular santexnikaga oylik to'laydi, elektrikka ish haqi beradi, material oladi. Bu odamlardan soliqdan boshqa narsaga to'lay olmaymiz. Shuning uchun endi biz u yerda xarsa yo'ri bilan shu kanalizatsiyani vigribini qildik, obodonlashtirishlarni qildik, daraxt ekyapmiz, 4 milliardga bog'cha remont bo'lyapti, shu Qayrag'och Guzar, shu ko'p qavatli uylar kirish ko'chalarida asfaltlashni boshlaganmiz. U bo'yicha endi aniq hozir manbasi, mablag'ini manbasi bo'lmaganligi uchun biz viloyat uy-joy kommunal tashkilotiga chiqamiz va bu yerda hokim yordamchisi, mahalla raisi, uy-joy kommunal xodimlari bilan birga bari ulardan shu to'lov qilishni to'lov orqali to'lovini qilsa amalga oshadi bu ishlar. Bu bo'yicha aholiga tushuncha berilganmi? To'lov amalga oshirish kerakligi bo'yicha. Aholiga tushuncha berilyapti. Endi ko'p qayda shunday bo'lyaptiki, biz borgan paytda hamma to'plab bo'lgan tumanimizda 1112 ta shu kvartira bor, xonadon bor. Kimdir ishda safarda bo'lsa, oilani oila bosh chiqyapti, keyin uni oila a'zolari savol bo'lyapti. Yoki oila a'zosi qatnashyapti, keyin oila boshqa savol bo'ladi. Ba'zi hammasi mablag'a qadaladi. Mana shaharlarimizda shirkatlar bo'lgan, juda ham yaxshi rivojlanib ketdi. Shirkatlar shirkatlarga shu badal to'lovini qilyapti. Shunga tushgan mablag'ni shu avariya xizmatlari tashkil qilindi, tuzadi. Lekin mana podyezdlarga temir eshiklar qurildi, tomlar remont qilindi, suv chiqarib berildi, fasadlari bo'ldi, bolalar o'yingohlari bo'ldi hamma joyda, chiqindi xonalar tashkil qilindi, lekin shu bitta shu bizi tumanda o'zi kanalizatsiya mavjud emas. Mana prezidentimiz Vali prezidentni tashrif buyurganda biz o'sha respublikada hal bo'lgan muammolarni kiritganmiz. Muammolarimiz yechimi topilgan, faqat 2022-23 yil rejalashtirilgan, hozir loyiha ishlari bajarilyapti. 23 million AQSh dollariga 74 km shu tumanimizda kanalizatsiya tarmog'i tortish kerak. Ikkita uni shunaqa quvvatini oshiruvchi nasos bilan birga bo'ladi. Hozir loyiha ishlari ketyapti. Bugun tumanda o'zi kanalizatsiya muammo, shuning uchun bizning tumanimizda ko'p qavatli uylarni qurgan ham respublika komissiyasi tomonidan ko'proq ma'qullanmayapti. Chunki shuncha uy qurilyapti, masalan, Xitoydan tozalash inshootini olib kelyapti, lekin ba'zi biz o'zbekmiz, mintaqamiz shunaqa, uni suvga tushganini to'g'ri tahqiq qilmayapti. U ham odamlarning e'tirozini keltirib chiqaryapti, shuning uchun majbur bo'lyapmiz, o'zimiz shunaqa tashriq beryapmiz, ba'zi bir mablag'ga taqaladi. Buni yana bir biz ishlayapmiz viloyat bilan, tuman bilan bir yechimini topamiz, lekin bu ertaga hal bo'ladigan muammo emas, yillar mobaynida hal muammo bo'lib kelyapti. Bu masala bo'yicha alohida shug'ullar biz yangi haftaga boramiz. Ko'p qavatli uylarni hammasi taniydi, bayram qilib beryapmiz dedi, boshqa qilyapmiz. U yerga viloyat mehnat va bandlik boshqarmasi boshlig'i Yusupov boshliq bo'lgan, hokim yordamchisi bo'lgan. U hokimiyat tomonidan harakat qilyapti, birgalikda yechamiz. Mana buni hal qilmasak, odamlar yashash uchun u xavfli bo'lib turibdi. To'g'ri. Dasturimizni davom ettiramiz. Qo'ng'iroqlar ko'p. Albatta, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham tobora kamayib boryapti, tugab boryapti. Lekin imkoniyatimiz bor, yana bir necha qo'ng'iroqlarni qabul qilishga imkoniyatimiz bor. Hozirda iltimos qilamiz, bitta qo'ng'iroqni qabul qilsak-da, undan so'ng Telegram manzilimizga juda dolzarb mavzudagi savollar kelgan, ularga qisqa lo'nda javob olamiz. Juda ham yaxshi. Assalomu alaykum, navbatdagi yurtdosh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oqshom xayrli bo'lsin, tanishamiz. Aka, rahmat sizga ham. Shahrixondan holdan men telefon qilyapman aka. Ismi sharifingiz? 7 yoshli qizim bor, Nojiron. Aşinga ayolim qarab uyda o'tiradi, 3 ta farzandim bor qo'shib birga. Aşinga ayolimga qo'shimcha yordam puli, nafaqalar, pensiyalar beriladigan gap-so'zlar, aslida bir qatdan murojaat qilib, qatdan maslahat olsak bo'ladi. Bormi narsa, yo'qmi aşi? Juda ham yaxshi. Ayoli parvarish qilayotgani uchun adashmasam. Ha, ayoli parvarish qilayotgan. Rahmat qo'ng'iroq uchun.
savol tushunarli. Kuni kecha prezidentimiz 2022 yil 17 fevraldagi PF 74 sonli farmoni tasdiqlandi. Shunga asosan fuqarolar 18 yoshgacha nogironligi bo'lgan onalarga yoki ashlarda qonuniy vakiliga 1 apreldan boshlab 500 ming so'mdan nafaqa tayinlaymiz. 1 apreldan boshlab. 1 apreldan. Juda ham yaxshi. Menimcha savollarga javob. Ushbu fuqaromiz ariza topshirish uchun davlat markazlari davlat xizmatlari markaziga murojaat qiladi. Shu bilan to'g'ridan-to'g'ri pensiya jamg'armasidan nafaqa tayinlanadi. Rahmat. Juda ham yaxshi. Endi ruxsatlaringiz bilan Telegram manzirimizdagi qisqa savollarga o'tamiz va vaqtimizni inobatga olgan holda mas'ul shaxslardan qisqa javoblarni kutib qolamiz. Bizni assalomu alaykum, men Nazar Mahram mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Yo'lbarsov Rahim berdiman. Savolim shuki, Shahrixon dehqon bozori terminaldan do'kon olganmiz. Qachon ishga tushadi? Shu haqda ma'lumot bersangiz. Shahrixon tumanidagi sobiq paxta tozalash zavodining o'rni shu dehqon bozorini ko'chirish uchun tuman hokimining tegishli qarori qabul qilingan. Hamda bu yerdagi bozorda savdo qilayotgan juda ko'p fuqarolarimizni shu bozorga ko'chmasligini hamda shu odamlarni bugun davlatdan rozi qilish uchun bozorni o'rnida individual loyihada qayta ta'mirlashlar boshlangan. U terminal bozoriga ko'chmagan. Ikkinchisi, yana bir ayrim fuqarolarimiz viloyat prokuraturasiga ariza bilan murojaat qilishgan. Bir paytlar shu paxta zavod bo'lganda bu yerda shu chigitni, urug'lik chigitni dorilaydigan shunaqa dori maxsus o'rab bo'lgan. Bu yerda oziq-ovqat sotsa bo'ladimi degandiki, shu ekspertiza tayinlangan, shu ekspertiza xulosalarida belki shu oziq-ovqat mahsulotini sotishga ma'qul emas deb turib, shu ekspertizadan o'tkazilgan shu tegishli tashkilotlar tomonidan xulosa berilgan. Shuning uchun hozir Shahrixon tumanidagi shu sobiq terminalni o'rnida biz xatlov o'tkazganmiz. Xatlovda 142 ta shu fuqarolar tomonidan qurilgan qurilmalar noqonuniy deb topildi, chunki birortasini yer rajat qarori yoki mulk egalik huquqi bo'lmagan. Bu bilan mana tuman prokurorimizni alohida komissiya tutib ishlaganmiz. Ular ijtimoiy tarmoqqa ham murojaat qilishgan. Hozir bu yerda biz ishlab bosh rejada shu yerga 47 ta ko'p qavatli uyni hamda bitta maktab ta'lim tashkiloti, bitta bolalar maydonchasi va mana shu yerda mahalla guzarini individual loyihasi ishlandi. Hozir faqat yer berish 2021 yil 1-avgustdan faqat auksion orqali bo'lib qolganligi uchun hamma hujjatlarni viloyat komissiyasiga berganmiz. Hozir respublika moliya vazirligidan mana shu quriladigan 47 ko'p qavatli kommunikatsiyasi uchun, ya'ni yo'liga, elektriga, gaziga, suviga 4 milliard pul ajratib hozir tender savdoga qo'yildi. Hozir quruvchi buni g'olibli bayonotiga kiritib, hozir quruvchi tomonidan buni vigrodni yamasda qurilish ishlari boshlangan. Bular hammasi kelib biz komissiya tuzilgan kelib uchrasa, biz hamma ma'lumotni beramiz, fuqaromiz bilan gaplashamiz, tushuntiramiz. Nima murojaat etishlari kerak? Agar hozir adreslarini sizlar orqali biz olsak, hamma murojaatchiga bitta tuman hokimini vakilini bildiramiz. Eng zarurlariga o'zimiz sektor rahbarlari borib ijobiy yechimini yetishga harakat qilamiz. Rahmat. Keyingi savol, men Turdiyev Ilhomjonman, yuzlar mahalla fuqarolar yig'inidan. Qalmoq qishlog'idanmiz. Qishlog'imizdagi stadionimizni auksionga qo'yilgani haqida eshitdik. Buning sababini bilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bugun ochiq, shunaqa qarovsiz, egasi qolgan sport maydonchalari bugun talabga javob bermaydi. Biz shiddat bilan rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shildik. Davlatni tanitadigan narsa ikkita narsa. Birinchisi sport, ikkinchisi madaniyat. Alohida yurtboshimiz tomonidan, davlat rahbarlarimiz tomonidan sportga ahamiyat berilayotgani birinchi raqamda. Ikkinchisi kadastr davlat xizmatlari tomonidan shu bo'sh yerlar xatlov qilinganda hozir borib ko'rsa bo'ladi. Mana bugun ham yuzlar mahallasiga o'zim borib o'tdim. Shu stadionda shu g'olib bo'lgan tadbirkor bilan gaplashdik. Mana hokimda yoshlar masalasi bo'yicha o'rinbosar bilan birga bordik va sport bo'lim birga bordik. Ega bir zamonaviy tipda shu sport kompleksi qurilishi, hozir banklarda bor kredit masalasini ham gaplashdik. 2 milliard kredit olyapti, zalog masalasiga yordam berdim. U stadion borsangiz, hozir cheka tomoniga chorva hayvonlarini boqish uchun kimdir silos jamg'arib qo'ygan. Bir tomoniga kimdir qurilish materiali ishlab chiqarish uchun shu hali shlaga blok deb ham shunaqa chiqarib qo'ygan. Edi odamlar noqonuniy egallab kelyapti chekda, chetlarga kimdir daraxt ekib olgan, u daraxt hatto qishloq xo'jaligi yerlariga ham
zarar keltiryapti. Bunga klasterimizdan ham e'tiroz bo'ladi. Shuning uchun savdoga qo'ydik. Savdoda xuddi shu qishodagi yosh, uddabiron tadbirkor g'olibliq balonasini oldi. Loyihasini arxitektura tomonidan u taqdim qilindi. Loyiha institutini biriktirdik, ishlayapti. Ega shu yuzlar mahallasi og'ridi deb tanlab olingani uchun shu shu yerga biz juda mahallaning kirishiga alohida bitta arka quryapmiz. Shu kirishda birinchi sport kompleksi bo'ladi. Bu yerda men javob beraman. Hech qanday noqonuniy ish bo'lgani yo'q. Tekshirib olish ham mumkin. Ayning so'ngiga e'lon berildi. G'olib baland qo'l kiritdi. Sport kompleksi qurib, demak, o'rnida bitkizib beradi. Demak, kelajakda aholi uchun ajoyib sport kompleksi bunyod bo'ladi. Chunki bu mahallada boks rivojlanadi. Juda ham yaxshi. Boks uchun joy tayyor. Nasib etsa, ochilish marosimida taklif etsanglar, biz ham kelib, buni efir orqali yoritishga harakat qilamiz. Keyingi yana bir muhim mavzu. Assalomu alaykum, men Ibrohimov Temurbek Abdussamad, 37-chi uyda turaman. Bizning muammo shundaki, namozgoh va Navroz Beshariq mahalla fuqarolar yig'inlarini birlashtiruvchi chorrahani svetoforlari nosoz, deyarli ishlamaydi. Yangilanmasa bo'lmaydigan holatga kelib qolgan. Ushbu chorraha shahar ichidagi eng asosiylardan biri hisoblanadi. Mo'ljal Toj Mahal to'yxonasi oldida. Iltimos, ushbu masalaga ijobiy yechim bo'lishini so'rab qolamiz. Bizning tumanimizda shunaqa chorrahalarda piyodalar o'tish yo'lakchasi, ogohlantiruvchi belgi, tezlikni cheklash hamda shunaqa svetofor bilan boshqa aniga tartibga solingan chorrahalar to'g'risida murojaatlarimizni hamma uchrashib qilganmiz. Mana kunigacha 180 million mablag' hisobiga eng katta chorrahamiz, birinchi maktabimiz, ikkinchi maktabimiz, hamkor bankimiz, katta Marokan degan bir tadbirkorlikimiz binosi bor, Almaz nomli kredit uyushmasi bor, avtosalonlar eng katta 43 ta savdo majmuasi joylashgan hamda istirohat bog'i joylashgan chorrahamizga qurib bitkizdik. Hammasini bosib-bosib zamonaviy shunaqa chorrahalar qilyapmiz. U Toji mahallada ham hisob kitobimiz bor, chunki u ko'chalarni o'tgan yili asfaltlashtirdik, hozir yana davom etyapmiz. Hozir biz tanlab olgan Yakutut mahallasi og'ziga olib kiruvchi ko'cha bo'ladi. Uyda 5-chi maktab, 4-chi litseyimiz bor, 5-chi bog'chamiz bor, 65-chi maktab bor, 3-chi bog'cha bor. Belga qo'yishga majburmiz. Biz yangilayapmiz. Keyingi rejamiz shu chorrahaga qo'yish. Mana hafta yo'lda boshlig'i ham tasdiqlaydi. Yakuni bo'yicha yangi svetofor o'rnatiladi. Haqiqatda eski svetofor o'sha yagona bir dona qoldi. Yaqinda Hamza ko'chasi bilan Amir Temur ko'chasini bog'lovchi svetofor ishga tushirildi. Ikkinchi chorada uni ham albatta ishga tushiramiz. Rahmat. Va bugungi ko'rsatuvimiz uchun yakuniy savolni tanlashga juda ham qiynaldim, to'g'risi. Aksariyat savollar, deyarli 70% savollar ana shu stalbalar, ya'ni simyog'ochlarni yo'qligi, elektr simlarini tomma-tom o'tganligi, to'g'risi buni tasavvur qilish o'zi qiyin. Va bu savollarni o'qish ham og'ir. Aynan bugungi biz 21-chi asrda istiqomat qilayotgan ekamiz. Mana shunday muammolarni hal etish tuman o'zida hal bo'ladimi yoki viloyat elektr korxonalariga murojaat etishimiz kerakmi? Biz jurnalist sifatida shu savolni sizga bermoqchiman. Viloyat elektr korxonalarini boshlig'i Xurshidbek keldi, o'zi tumanda gaplashdik. Bitta joyda tuman viloyatimizda bitta joyda shu temir tayanch beton ustunlari ishlab chiqariladi. 92 dona ishlab chiqaramiz dedi. Har 2 kunda 21 tadan men beraman deb u va'da berdi. Faqat texnikasini biz qiladigan bo'ldik. Biz yoqilg'isini mahalliy byudjetdan qilib beryapmiz. Ichki ishlar bo'limimiz boshlig'i texnikasini qilib beryapti. Har 3 kunda olib kelyapmiz. Mana bugun ham 22 ta temir beton tayanchlarni olib keldik. 11 tasini Yakutut mahallasiga, 11 tasini Yuzla mahallasiga bordik. Endi buning uchun to'g'rirog'i agar shu olishda olsak, biz tumandagi beton tayanchlarni almashtirgani endi Sharxon viloyatimizda bitta Sharxon tumani emas, endi hamma viloyatimiz bo'yicha viloyat rahbarlarimiz boshchiligida teng olib ketilyapti. Xudolasa 50%ini shu zavod ishlab turishga almashtirishga rejalashtirganmiz. Viloyat elektr korxonasining rahbari tomonidan, viloyat rahbarlari, sektor rahbarlari tomonidan bizda shunaqa elektrga muammo ko'p bo'lganligi uchun bizning tumandagi elektr korxonasi ikkita tuman elektr korxonasi bor. Xalqimiz tilida shahar elektr korxonasi bor. Bittasida 40 ta, bittasida 56 ta, 96 ta ishchi xodimlarimiz bor va yaqinda bitta yangi TTZ 80-11 rusumlik preseblik traktori berishdi. Ham bundan tashqari Belarusiya davlatida ishlab chiqarilgan zamonaviy ham o'zi
yüklüyorcu, hem özü tikeliyorcu, hem özü ornatıyorcu. Yani mahalli tilimizde yama bur dedi, şuna göre yangi traktör geldi. Hiç kanka muamma bulmadı, şu beton tayanclarda olamız bir günde kuvveti 22 tane ornatörü yaptı. Bunu bana yüzler mahallesi özümüz gördük. Biz hem katı hareket kılı yaptık, velayet rahbarlarımız hem katı hareket kılı yaptı. Bana devlet rahbarımız boşçuluk da hem imkanı çare yaratıp yeri yaptı. Değil mi? Mesela bitti, insan kadarı. İnsanlar da şu yurttan razı kılışın 24 saat şu başımızı künde koyup işle verişki vaada vermemiz. Bu olmasa oturuşa hakkımız yok. Çünkü biz kılıyken işler her zaman prezidentimiz tamamen, devlet rahbarımız tamamen nazarat kılmalı ne yaptı? Babir halk vakillerinde oldu, yani deputatlarda oldu. Çor aylık, aylık, yıllık hisobat berishimiz kerak. O'zimizga ham hisobat berish og'ir bo'lyapti. Shu viloyat rahbari bilan birga ishlab, bardaroq qilishga va'da beramiz. Rahmat. Qizg'in ish kunidan so'ng vaqt ajratib, mana shuncha xalqimizni, Shahrixon aholisini savollarini tinglab, ularni har biriga alohida yondashib javob berganingiz uchun va mas'ul shaxslarning ishtiroki uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, va kelgusi ana shunday yurt obodligi, xalq roziligi yo'lida olib borayotgan ishlaringizda rivoj, barokat tilaymiz va o'ylaymizki, kelgusi yana ko'rsatuvlarda ko'rishganimizda ko'plab mana shunday ijobiy yutuqlar bilan ko'rsatuvlar tayyorlashdan umidvor tarzda ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Bizning ijodiy jamoamiz esa nasib etsa shu haftani so'ngida Shahrixon tumanida bo'lib, ayrim murojaatlarni o'rganishga harakat qiladilar. Va shu o'rinda eslatib o'tamiz, xalq bilan muloqot dasturining navbatdagi soni nasib etsa Marhamat tumanida mehmon bo'ladi. Yana bir bora sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi ishtirokingiz uchun cheksiz tashakkurimizni izhor etamiz. Aziz teletomoshabinlar, doim o'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling. Marhamat tumanida kelgusi ko'rsatuvda diydor ko'rishguncha. Hayır.